Qo'qon shahrida qatag'on qurboni bo'lgan Obidjon Mahmudovning yaqinlaridan xabar olindi. Obidjon Mahmudov Rossiya imperiyasida tog' injeneri oliy ta'lim yo'nalishini tamomlagan birinchi o'zbek bo'lgan. Farg'ona vodiysida bir necha neft konlarini ishga tushirgan, shu bilan bir qatorda ma'rifatparvar inson sifatida iz qoldirgan. Xususan 1914-yilda Qo'qon shahrida birinchi tipografiya, Sadoi Farg'ona va Ferganskiy Eha ro'znomalariga asos solgan. Jadidlar harakatida ishtirok etib, Turkiston muxtoriyatida oziq-ovqat vaziri bo'lgan. Yani iqtidorli balalar, Aziz Qayumov ana o'g'illari, Aziz Qayumov, keyin nima matematika fanlar doktor bilar, shu yerda o'qib bilim olib o'zimizdan mutaxassislar chiqishi kerak degan maqsadda hamma narsa kitoblarini nimalarni o'quv xonalarini bepul qilib bergan ekanlarda. Qo'qon shahar hokimi Ma'rufjon Usmonov Obidjon Mahmudovning yaqinlari bilan samimiy suhbat qurdi. Suhbat chog'ida ajdodlarimiz amalga oshirgan ishlar yodga olinib, Qur'on tilovatlarida haqlariga duolar qilindi.